Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Siz bilan Telegram orqali uchrashayotganimizdan mamnunmiz. Bugungi mavzuimiz mashqlar bilan ishlash. Biz avvalgi darslarimizda matn haqida, iqtibos haqida, qo'shma gaplar uslubiyatlari haqida, umuman olganda bir qator ko'chirma o'zlashtirma gaplar uslubiyati haqida gaplashdik. Ish qog'ozlari bilan tanishdik. Keling endi o'zimizning o'rganganlarimizni mashqlar asosida mustahkamlab qo'yaylik. Va darsligingizda berilgan bir qator mashqlarda berilgan gaplarni tahlil qilib ko'ramiz. Undan avval esa bir hikmatga diqqatingizni qaratsangiz. Demak, mashq ishlashingiz ham bu o'rganganlaringizni amaliyotda sinashingiz hisoblanadi. Bilimga eltuvchi yagona yo'l esa faoliyatdir, deydi Bernard Shaw. Darsligingizdagi 119-chi mashqqa qarang. Gaplarda qo'llangan eskirgan hisob so'zlarining hozirgi o'zbek tilida bor yoki yo'qligini aniqlang. Avvalo mana shu gaplarga e'tibor beramiz. Nega u yerda eskirgan so'zlar ishlatilganiga ham diqqat qaratamiz va keyin esa mashq ustida ishlashni boshlaymiz. Mashqdagi gaplarni tahlil qilishdan avval sizlarga bir savol bermoqchi edim. Avvalo, hisob so'zlar o'zi nima edi? U qayerda ishlatilardi? Menimcha to'g'ri topdingiz. Aslida ot turkumiga oid bu so'zlar sondan keyin kelsa, o'lchov bildirar edi. O'zi mustaqil ham qo'llanishi mumkin. Lekin sonlardan keyin kelganda ular hisob so'zlar, numerativlarga aylanar edi. Demak, gaplarni tahlil qilishni boshlaymiz. Bobur nur jilvasiga cho'mib o'ynayotgan toshni qo'liga olib, salmoqlab ko'rdi. Vazni 7-8 misqol kelur. Misqol hisob so'zi ishlatildi. Agar shu asarni o'qigan bo'lsangiz, Yulduzli tunlar asarini, gap nima haqida ketayotganini bildingiz. Bu Ko'hinur olmasi edi. 7-8 misqol keladi, deyapti. Misqol taxminan qancha ekan? Demak, qadimda misqol so'zi taxminan 4,5 gramga teng bo'lgan og'irlikni bildirgan. Demak, u og'irlik o'lchovi. Faqat o'ylab turing iltimos, bu so'zlar hozirgi kunda ishlatiladimi yoki tarixiy so'zlarga aylanib qolganmi? Har bir varag'iga nafis bezaklar ishlangan bu qo'lyozma kitoblarning har biri bir necha ming dinar turishini Boburning yonida turgan Qosimbek ham bilar edi. O'sha asarda. Dinar so'zi e'tibor beramiz. Dinar so'zi pul o'lchovi sifatida hozirgi kunda ham bir necha arab davlatlarida qo'llanadi. Hisob so'zi sifatida u pul o'lchovchi birlik ma'nosini bildiradi. Qiymat birligi. Keyingi gap. Ana shunday kunda bir paysagina savobi yetmay qolgan bir banda zir yugurib, xesh u aqrabolarini izlab yursa, hech kim qayrilib qaramasmish. Murod Mansur asaridan olingan mana shu parchada qaysi kun nazarda tutildi? Paysa o'lchov birligi nimani bildiradi? Paysa og'irlik o'lchovi sifatida ishlatiladi, taxminan 50 gramga teng. Demak, paysa og'irlik o'lchovi sifatida eskirgan so'z hisoblanadi va u e'tibor bergan bo'lsangiz, bir degan sondan keyin ishlatildi. Uyida cheksa uni yo'q, tom boshida qo'sh tandir. Bu tanish maqol. U yerda ishlatilgan cheksa, bir cheksa deyilmoqchi, bir so'zi tushib qolgan, qisqargan va cheksa so'zi og'irlik o'lchovi sifatida qo'llanyapti. Bir putning 3dan 1 deyiladi izohli lug'atimizda. Putchi. Put ham
eski so'zlarimizdan, eskirgan so'zlarimizdan u ham og'irlik o'lchovi hisoblanadi va taxminan 131 kilogramga teng ekan. 131 kilogramlik o'lchovning 3dan biri cheksa deb ataldi. Ana endi shu paytgacha og'irlik yoki qiymat o'lchovi haqida gaplashgan bo'lsak, endi uzunlik o'lchovlariga o'tamiz. Keyingi gapimizda uzunlik o'lchovi haqida gap ketadi. Ayniqsa kunda 6-7 tosh masofani otliq bosib o'tish mashaqqati ham holdan toydirdi. Tohir Malik asaridan olingan parchada tosh so'zi 6-7 degan sondan keyin ishlatildi va bu gapda u uzunlik o'lchovi taxminan 8 chaqirim. Chaqirim esa 1 kilometrga yaqin o'lchov hisoblanadi. 1 kilometr nari berisidagi o'lchov hisoblanadi. 6-chi gapga qaradik. Bobolar dunyoniki mirikam 2 deganlar Abdulla Qodiriydan. Mirikam 2. Miri bu qiymat o'lchovi amiri so'zining qisqarishidan paydo bo'lgan, ya'ni amirlarga xos bo'lgan tanga pul hisoblanadi va taxminan 5 tiyinga teng deyiladi lug'atlarimizda. 7-chiga. Ularning uzumzorlari bepoyon, behisob, botmon-botmon hosil olinadi. Botmon ham og'irlik o'lchovi hisoblanadi, taxminan 2 putdan 12 putgacha bo'lgan og'irlikni bildiradi. Siz Alpomish dostonini o'qiganingizda yodingizda bo'lsa, 7 yoshli Alpomish bobosidan qolgan 14 botmonli birinchi yoyni, hech kim ko'tara olmagan 14 botmonli birinchi yoyni dast ko'targan edi. Ana endi boyagi savolimga qaytaman. Asarda ko'hna so'zlardan foydalanishning qanday ahamiyati bor? O'ylab javob bera olasiz degan umiddaman. Ular asardagi o'sha bo'yoqni, badiiy koloritni bizga ko'rsatib beradi. O'sha davrga kirib borishimizga yordam beradi. Ko'z oldimizda o'sha davrni tasavvur qilishimizga yordam beradi. Ana endi mana shu eskirgan ko'hna so'zlarimizning ma'nosiga bir to'xtalaylik. Go'yoki yangi bir narsa kashf qilgandek bo'lamiz. Agar biz uning ma'nosini yaxshi tushunib olsak. Hazrat Navoiydan bir bayt. Ishq aro 100 000 malomat, o'qig'a buldim nishon, bir kamon abroda tuzluqdan nishoni topmadim. Abro so'ziga e'tibor bering. Demak, shoir birinchi misrada ishq aro 100 000 malomat, o'qig'a buldim nishon deyapti. Demak, malomat o'qlari ishqim tufayli juda ham ko'p menga kelib tegdi. Ikkinchi misraga e'tibor beringchi. Bir kamon abroda tuzliqdan nishoni topmadim. Biroz qiyin, a? Ana endi mumtoz so'zlarning mag'zini ochishga boshlaymiz. Kamon bu biz biladiganimiz egik yoy. Abro qosh. Demak, egilgan kamon kabi qoshdan bir tuzliq, adolat, to'g'rilik ko'rmadim deydi. Ishq ichida biror bir mahvashdan yaxshi bir to'g'ri munosabat ko'rmagan shoir, adolat ko'rmagan shoirning nolasi edi bu. Bu 5 ganjiniki kushot ayladim, varaq uzra ani savod ayladim. Ganj so'ziga e'tibor beramiz. Darsligingizda abro so'zi ham, ganj so'zi ham berilgan edi lug'atda. Ganj xazina. Shoir nimani nazarda tutdi? Menimcha to'g'ri topdingiz, Xamsa asarini nazarda tutdi. 5 xazina bu Xamsa edi. Demak, men Xamsani yaratdim va uni varaq uzra savod ayladim. Savod savdo qilmoq, qoralamoq ma'nosida. Demak, varaq uzra uni yozdim, kashf etdim demoqchi bo'ladi shoir. Demak, mana shu baytlarni o'qish jarayonida biz Navoiy ijodiga kirib boryapmiz. So'zlarni tahlil qilish, ko'hna so'zlarni tahlil qilish jarayonida esa uning badiiyatini his qilib boryapmiz. Ana endi xuddi shunday so'zlardan ba'zilariga yana to'xtalib o'taylik. Mirzam, ikki tarafimizni yog'iy bosgan, dedi Qosimbek. Yaxshi tushundingiz, yog'iy dushman ma'nosida.
Kichik masjid qishloqning etak mahalla deb atalgan qismida bo'lib, siqiqroq bir xonaqoh va torroq bir ayvondan iborat. Xonaqoh masjidning namoz o'qiladigan qismi. Mana biz kuhna so'zlar haqida gaplashib oldik. Endi darsligimizdagi keyingi mashqlarga o'taylik. Biz shu paytgacha so'zlar bilan ishlagan bo'lsak, endi gaplarga o'tamiz. 120-chi mashq. Retorik so'roq gaplarda shakl va mazmun zidligiga e'tibor bering. Biz bilamizki, so'roq gaplar retorik bo'lishi mumkin. Ular qanday bo'lar edi? Yodingizda bo'lsa, javob talab qilmaydigan gaplar bu retorik so'roq gap deyilar edi. Shakl va mazmun zidligiga deyilyapti. Gapni o'qiymiz. Bir kechagina yotib ketsangiz nima bo'ladi? Uyingizni bo'ri yeb ketarmidi? Hech narsa bo'lmaydi degan gap. Aslida inkor gap bo'lish kerak edi shaklan. Lekin tasdiq ma'nosida inkor ko'rsatuvchi hech qanday grammatik ko'rsatkich yo'q. Ma emas, yo'q degan. Tasdiq shaklidagi gap inkor ma'nosini bildiryapti. Mana shakl va mazmun zidligi. Xuddi shunday gaplarga yana diqqatimizni qaratamiz. Borsam boraveraman-da, uyda bo'lam, qolib ketarmidi? Qolib ketmaydi degan ma'noda. Voz kechsa uning ko'ziga qanday qaraydi? Voz kecha olmaydi degan ma'noda. Dadasi endi sizga nima deb javob beraman? Javob bera olmayman degan ma'noda. Shaklan tasdiq gaplar, mazmunan inkor gaplar. Endi savolimga javob berishga harakat qilib ko'ring. Yozuvchilarimiz nima uchun inkor gap o'rnida tasdiq gaplarni berishdi va bu bilan qanday bir badiiy san'at yaratishdi ekan? Qaysi biri sizga ko'proq ta'sir qildi? Menimcha albatta, mana shu retorik so'roq gaplar. Keyingi mashqqa o'tamiz. 121-chi mashqda berilgan gaplardagi undalmalarning qo'llanishiga e'tibor bering va qanday qo'shimcha ma'no ifodalayotganini, o'sha o'rniga qarab qanday qo'shimcha ma'no ifodalayotganini aniqlang deyilgan topshiriq berilgan. Ko'lingizga olmang, iltimos qilaman sizdan, quvvatjon o'lay agar. Quvvatjon gapning o'rtasida keldi. Quvvatjon, o'sha paytda orqaga qaytishim kerak ekan. Ablahmanda inim. Ablahman. Quvvatjon gapning boshida keldi undalma va inim degan undalma gap oxirida keldi. Ohangda biroz farq bor. Mantiq mazmundachi. Bunga hozir to'xtalamiz. Yana davom etamiz misollardan. Yo'q, qizim, xayol surayotganim yo'q. Hali gapimiz chala qoldi. Qizim, undalmasi gap oxirida keldi. Toza hayron bo'larsiz, otaxon. Bizning qishloqda G'afforjon degan qo'y og'zidan cho'p olmagan, buning ustiga hech kimi yo'q bir yigit bor edi. Undalma gap so'ngida keldi. Ana endi undalmani gapning boshida qo'llab ko'raylik. Farqiga bir e'tibor berib ko'raylik-chi. Mulla akalar, bu yerdan chiqib qayerga boramiz? Dedi qorovul. Ha, siz o'rganganingiz qoidalarda undalma agar gap boshida kelsa, chaqiriq, da'vat, diqqatni qaratish ma'nosini bildirar edi. E'tiborni tortish ma'nosini bildirar edi. Gap o'rtasi va oxirida kelganda esa subyektiv munosabatni, yalinish, iltimos, do'q, araz va hokazo munosabatlarni bildirar edi. Mana endi qoidani bilib olganingizdan keyin siz undalmalarni ishlatayotganingizda diqqat qiling. Demak, zarur bir gapni aytmoqchi bo'lsangiz, albatta birinchi undalmani qo'yib qo'ying gapingizda. Mana endi o'zingiz mustaqil bajaradigan topshiriqqa keldik. 122-chi mashqda bir qator gaplar berilgan. Siz kirish va kiritmalar bilan tanishgansiz. Berilgan gaplardagi kirishlar va kiritmalarni uslubiy xususiyatlaridan kelib chiqib farqlang, yozing va ma'nolariga izoh berishga harakat qiling.
Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun rahmat, xayr, salomat bo'linglar.